Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Yana bir marotaba Dilmurod Hosilov YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun ham Xudo xolasa video orqali bir muhim ma'lumot ulashga harakat qilaman. Ya'ni bugungi video orqali men sizlarga Angliya universitetlariga dokumentlar yuborish qachon boshlanadi va qachongacha davom etadi, ya'ni shu bir dolzarb masalaga oydinlik kiritmoqchiman. Bu video boshqa Angliyada o'qimoqchi bo'lgan talabalarga yetib borishi uchun sizlardan like tugmachasini bosishlarni iltimos qilib qolaman. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Qani bo'lsa boshladik. Albatta, Angliya davlati o'zi aslida Buyuk Britaniya birlashmasining bir qismi hisoblanadi. Angliyadan tashqari Buyuk Britaniyada 3 davlat mavjud. Ya'ni Shimoliy Irlandiya, Wales va Shotlandiya. Ya'ni men hozirgi beradigan ma'lumotlar butun Buyuk Britaniyada joylashgan barcha universitetlarga bog'liq. Yana bir narsa, hozirgi kunda Buyuk Britaniyada 120 ga yaqin universitetlar mavjud. Xo'p, qani bo'lmasa asosiy mavzuni boshlaymiz. Birinchi o'rinda qachon dokumentlarni yuborishinglar Buyuk Britaniyada joylashgan universitetning nufuziga bog'liq hamda sizlar tanlagan sohaga bog'liq. Agar sizlar tibbiyot sohasida o'qimoqchi bo'lsanglar, misol uchun stomatologiya sohasida yoki tibbiyotga oid boshqa sohalarda, farmatsevtika, ya'ni boshqa sohalarda o'qimoqchi bo'lsanglar va agar siz Buyuk Britaniyada joylashgan nufuzli universitetlarda o'qimoqchi bo'lsanglar, misol uchun Cambridge, Oxford yoki Londonda joylashgan Imperial College, University College London, ya'ni shu kabi universitetlarda o'qimoqchi bo'lsanglar, sizlar dokumentinglarni 15 gacha yuborishinglar kerak bo'ladi. Misol uchun 2021-yil sentyabrda o'qishni boshlamoqchi bo'lsanglar, dokumentinglarni 2020-yil 15-oktyabrgacha yuborishinglar kerak. Deyarli universitet boshlanishidan 1 yil oldin. Buni sababi bu nufuzli universitetlarga va bu yaxshi tibbiyot sohasiga dunyo bo'yicha ko'p talabalar topshiradi. Shuning uchun ham ular dokument yuborish muddatini erta qo'ygan. Ular 2021-yil yozgacha hamma intervyu va barcha imtihonlardan o'tib kirgan studentlarni aniq qilishi uchun. Ya'ni 15-oktyabr. Yana bir narsa, bu top universitetlariga, Buyuk Britaniyada joylashgan top universitetlariga sizlar to'g'ridan to'g'ri universitetga dokument yubora olmaysizlar. Yoki odatda agentliklar orqali ham yubora olmaysizlar dokumentlarni. Buyuk Britaniyada 3-firma, 3-shaxs desam ham adashmagan bo'laman. Shunga o'xshagan bir firma bor. Uni nomi ucas.com. Bu firmaga veb-saytiga link qoldiraman videoning izohida, kommentida va shu videoning ta'rifida. Ya'ni nufuzli universitetlarga shu UCAS orqali topshiriladi dokumentlar. Xo'p, UCAS o'zi nima? Qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, UCAS bu bir platforma. Sizlar uyga registratsiya qilasizlar. Registratsiya qilgandan keyin bir katta application jarayoni bor. Ya'ni dokumentlar to'ldiradigan jarayoni bor. U 10 ta bosqichdan tashkil topgan. U yerda o'zlar haqida ma'lumot bo'limi bor, birinchi bo'limi. Ikkinchi bo'limida shu yoqqacha sizlar o'qigan joylar haqida ma'lumot bor. Ya'ni to'ldirishinglar kerak, qayerlarda o'qigansizlar, qanaqa diplom qo'lga kiritgansizlar. Yana shu yoqqacha qayerlarda ishlagansizlar, qaysi lavozimda, shu haqida ma'lumot bor va sizlarga ikkita tavsiyanoma yozib berishga tayyor bo'lgan inson haqida ham bir bo'lim bor. Ya'ni u insonni ma'lumotlarni kiritishinglar kerak va undan ham tashqari nima uchun aynan sizlar tanlagan sohada va nima uchun aynan Buyuk Britaniyada o'qimoqchiliginglar haqida bir insho ham yozib berishinglar kerak o'sha platformada. Ya'ni shularni hamma bosqichdan o'tganinglardan keyin 5 ta universitet tanlaysizlar. Buyuk Britaniyada joylashgan. Sizlar tanlagan sohasi bor va
oxirgi bosqichida $50 atrofida pul to'lab dokumentlarni yuborasizlar va undan keyin UCAS platformasi dokumentlaringlarni shu siz tanlagan universitetlarga yuboradi. Ya'ni shu UCAS. Xo'p, ya'ni top universitetlarga shu UCAS orqali dokumentlarni yuborishlari kerak. Ya'ni 15-oktyabrgacha. Ikkinchi o'rinda boshqa tibbiyot hali ham top universitetlarda o'qimoqchi bo'lsanglar, lekin sizlarning sohalar tibbiyot emas, boshqa sohalar bo'ladigan bo'lsa, misol uchun injineriya, misol uchun buxgalteriya, tibbiyotdan tashqari boshqa xohlagan soha bo'lsin, sizlar dokumentlarni 15-yanvargacha topshirishingiz mumkin. Ya'ni 2021-yil sentyabrda o'qimoqchi bo'lsanglar, dokumentlarni 2021-yil 15-yanvargacha yuborishingiz kerak bo'ladi. Bu ham hali ham UCAS orqali. Endi ulardan, ya'ni unchalik top universitetlar emas, boshqa top 50 taliga kirmaydigan universitetlar bo'lishi mumkin yoki ya'ni boshqa universitetlarda ko'pida o'zini veb-saytida to'g'ridan to'g'ri o'qishga topshirish tugmachasi bor. Ya'ni shu tugmachasini bosib, barcha dokument hujjatlarni yuborgan holda topshirsanglar ham bo'ladi. Odatda boshqa universitetlarga dokument topshirish 30-avgustgacha davom etadi. Ya'ni misol uchun 2021-yil kuzda o'qimoqchi bo'lsanglar, u yerlarda sizlar dokumentlarni 2021-yil 30-avgustgacha topshirish imkoniyatiga egasizlar. Ya'ni shunaqa ko'p vaqtinglar bor. Lekin bir narsani aytib o'tmoqchiman. Agar sizlar stipendiya, ya'ni scholarship olmoqchi bo'lsanglar universitetdan, odatda Buyuk Britaniyada 2000 funt sterling yoki agar sizlar bir yaxshi talantli talaba bo'lsanglar 3000 funt sterlinggacha stipendiyalar bor. Shuning uchun ham odatda ko'p universitetlarda stipendiyaga topshirish muddati 30-iyulgacha davom etadi. Ya'ni iloji boricha sizlar dokument topshirishni avgust oyiga o'tkazib yubormasliklari kerak. Sababi kechikib qolishlari mumkin stipendiyaga. Va u universitetlarga aytib o'tganimdek, ya'ni unchalik nufuzli bo'lmagan universitetlarga sizlar to'g'ri topshirsanglar bo'ladi va agentliklar orqali ham o'qishlarga topshirsanglar bo'ladi. Xo'p, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'zim ham Buyuk Britaniyada o'qiganman, Allohga behisob shukr. To'g'risini aytsam, bakalavr yo'nalishida sizlarning universitetlar unchalik nufuzli bo'lmasa ham bo'laveradi. Sababi Buyuk Britaniyadagi hamma universitet, shu 120 ta universitet bir xil sistema bo'yicha o'qitiladi. Chunki universitet ochilayotganida davlatdan ochilishi uchun ruxsatnoma olish kerak. Ya'ni ruxsatnoma olish uchun shu universitet talablariga javob berish kerak. Ya'ni shu bir xil stilda o'qitishiga, bir xil fanlarni o'qitishiga, ya'ni demoqchimanki, har bir universitet deyarli bir xil fanlarni bir xil sohada bir xil yo'lda o'rgatadi va hamma universitetda o'qituvchilar kamida doktorantura unvoniga ega. Demoqchimanki, unchalik siz Cambridge'da o'qiysizmi, boshqa bir top 50 talik kirmaydigan Angliya universitetida o'qiysizmi, uni unchalik farqi yo'q, sababi bir xil ta'lim olasiz. Prosta farqi shuki, Cambridge'da o'ziga yarasha bir unvoni, dunyoga tanilgan bir reputatsiyasi bor. Lekin hammasida ham bir xil bilimni olasiz. Ya'ni siz ish topishingiz o'zingizga bog'liq, o'zingizning muomalangizga, o'zingizning shaxsiy tajribangizga, o'zingizning shaxsiyatingizga. Universitet diplomi ham unchalik ahamiyatga ega emas. Shuni bir aytib o'tmoqchi edim. Umid qilamanki, bugungi video sizlar uchun foydali bo'ldi. Agar sizlarda qanaqadir bir savollar tug'iladigan bo'lsa, men bilan Instagram orqali yoki komment bo'limida savollarni qoldiringlar. Xudo xohlasa, men Alloh qodir qilganicha javob berishga harakat qilaman. Mayli, salomat bo'linglar. Sizlarni Xudo xohlasa keyingi videoda bir muhim ma'lumot bilan diydor ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'linglar.